ze zezecq uydamsan ertamanda kim bo'ldi ekan meni chaqiryapgan ko'chaga chiqib bilamiz Aha, nima kerak senga ertamandan kelosan haliyam bilmadingmi uyqusirab jinni ahmoq ona qishlog'imizni osmonga ko'tarib qo'yishibdi osmonda qishlog'imiz uchib yuribdi har xil joylarda tez qaraygin borib ishonmasang bebi, nу ishonish qiyin ну agar aldagan bo'lsang bu oz buingni qilib uraman ну meni aldab turg'izgan uchun vashe asabimni buzgan bo'lasan ну hozir boraman ну ko'ramiz ukan mazza qilib uxlayotgan joyim edi lekin bekor turg'izdi deb o'yladim aldashni qaranga qachon ko'rgansizlar qishloq osmonida uchib osmonda ichib yurgannrosan salqon tushib ketishimga Oh, u balandlig uyqusirayapmanmi yo rostdan shunaqami u ko'zlarimga ishonmayapman bu tomon ham shunday ahvolda kim qilgan bo'lishi mumkin ekan ufuf yo ko'z bu tushmi yo ha yo o'sha o'n kunda bo'lyaptimi bilmayman tilim ham aylan oqyapti hatto buni rostmi chimmi bilish kerak atroflarni aylanib ko'raylikchi balkim boshqa tarafla bunda taraflar bundaymasdir balkim boshqa taraflar ham shundaydir no, savollar ko'p javoblar kam albatta tekshirib ko'rishimiz kerak qani o wow. hop hop bu tomonlar ham mana bu qishloqn ko'rmaganman da uchib yuribdi ekan qishloq'imiz osmonda ну no, pastga tushib men bilishim kerak no, op да da серьез серьезн rostdan ham bu osmonda ekan qishlog'imiz у ko'zimga ну endi ishonishni boshlayman uyqusirami yoq tush ko'ryapman deayotganim lekin unday emas ekan vo balandligini bu yerdan tushsam men aniq o'laman ну shuning uchun ehtiyot bo'lib bu chekkalarga yaqinlashmaganim ma'qul mana bu ahmoqni oldiga boraychi hop men qishlog'inni qahramoni bo'lganim sababli va qishloqda eng kuchli va eng zo'ri bo'lganim sababli men pastga tushib nima bo'lganlarini bilib chiqaman va sizlarga nima bo'lganini aytaman tentaymisan axir u pastga tushsang o'lasan yo oyoq qo'llaring sinib ketadiyu mayda mayda bo'lib yo'q men sport bilan shug'ullanganman va chiniqqanman saytaman bilan bir xilman No, prosto uni sochi bor e, sochi yo'q me, bo. no, men sochim bor No, albatta men kuca va hech narsa bo'lmaydi sen menga ishon va sizlarni qutqaraman va qizlarni ajali bo'laman No, juda mazza bo'ladi No, pastga hozir tushaman No, yaxshi hol agar men omon qolmasam no, o'zing mana shu uyni senga qoldiraman men yo'qligimda yashaysan no, o'lganimdan keyin lekin bu gapim juda yomon bo'ldi нu albatta o'lmasam kerak o tashladika давай men albatta kuchim yetadi demoqchi edim yo'q g'irt jinni bo'lipmanmi tashlamayminmi yo'q tashlamayman rostdan ham rostdan ham o'laman men qanaqasiga cjinaqan bo'lsam o'zi ozg'inman o'zi dangasa bo'lsam ну bitta narsani bitta kichkina toshni oqqa bu olib qo'yamisa ну bilmadim mana bular nima turishibdi bilmadim ey nima qilyapsizlar o'zingaham tashlamoqchimisizlar yordam so'ragani да pastga tushiladi faqat sen tushasan shuning uchun tayyorlanishingni maslahat beraman no. tayyorlanmasdan ham o'zingni tashla zev tezroq bo'ldi boya va'da berganding tashayman deb he men unda bilmagandim ros unda men o'zimcha tashlayman hech narsa bo'ladi deb o'laganman hoz, hozir no. qo'rqyapman ну tashlamay qo'yaqola bраа o'zingni tashlani kuchlirogingni mendan aslo yo'q albatta sen tashlaysan sen axir va'da berding o'g'il bolamisan o'g'il bola bo'lgandan keyin gapingda turmaysan no. tashlayman degandan keyin tashlaladi ha erka bor tashla tez biz, biz, biz bizga farqi yo'q umuman tashlasang tashla yo'qsa yomon bo'ladi ha sen lali iplosla senhali no. tashlayman sen sen men n sen meni yaxshi ko'radi men ham seni yaxshi ko'raman no. sevishardi sen bularga qo'shilib tilingni ber bo'lib meni o'ldirishga yo'l qo'yding u no. bor yo'qol xayr karchе no. sen bilan gaplashmayman boshqa qiz topaman ho'p mayli Ну, yaxshi qildim o bir ikki uch uch yoyo yo' yo'q tashlashga aqlim yetmayapti tasha zevs va'da berdingmi bo'ldi tez e bo'pti bo'pti jim turinglar xalaqit bermay tashlayman u oo ketyapti zo'r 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 bepoyon bo'shliq sari e palakat ну bilardim o'lishimni yaxshiyam bu mainkraft yo'qsa qaytib tirilmasdim nu oyog'im sal og'riyaptiyu lekin mayli lekin muhimi qaytib tirildim agar minecraft bo'lmaganda juda yomon bo'lari yana ham minecraft dunyosida yashashimdan sal bo'lsa ham xursandman chunki qayta tirilyapman hop bu safar boshqatdan tashlayman ну no, ko'rib turibsizlar men o'lib qoldim senlarni deb ko'rdinga boshdan tashayman bir ikki uch sari olg'a va men suvga tushdim ye bebi no mandan zo'r yo'q zevs qahramon zevs vof qishlog'imizning tevadagi turishini qaranga yo'q tilim aylanmay qoldi mana bu nima skaletmi nima a skelet. skalet qorong'iga kirib olgan bu iplo osida lekin qishlog'imni bunaqa tevada ko'raman deb o'ylamagandim da qishlog'im uchib yuribdi ekan chunki mana bu yerdagi o'rmon cho'ldagi qishlogini oldin ko'rmagandim buni kim qilgan bo'lsa ham lekin yaxshi qilmabdi Da, buni bilaman kim qilgan